Bugungi kunda davlat xizmatlari agentligi tomonidan davlat xizmatlari ko'rsatish tizimini yanada takomillashtirish, aholi hayot sifatini, investitsiya iqlimini, ishchilik muhitini yaxshilash, kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Fuqarolar va tadbirkorlarga tezkor, sifatli va keng turdagi davlat xizmatlarini ko'rsatish maqsadida samarali ishlar olib borilmoqda. Xususan davlat xizmatlari agentligi tashkil topgan kundan boshlab davlat xizmatlari markazlarida aholiga innovatsion texnologiyalar va zamon talablariga mos ravishda ko'rsatib kelinayotgan 16 turdagi xizmatlar soni 154 tani tashkil qildi. Joriy yilda esa ushbu xizmatlar sonini 200 taga yetkazish rejalashtirilmoqda. Statistika raqamlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, jismoniy va yuridik shaxslarga 2021 yilning yanvar-mart oylarida 3 milliondan ortiq davlat xizmatlari ko'rsatilgan. Ushbu davrda sohaga doir 8 ta qonun hujjatlari ishlab chiqildi. Ayrim xizmatlar to'liq qayta ko'rib chiqilib, soddalashtirildi. Buning natijasida davlat xizmatlarini ko'rsatish uchun talab etiladigan hujjatlar soni 181 tadan 86 taga kamaytirildi. Xizmat ko'rsatish muddati esa 499 kundan 271 kunga qisqartirildi. Davlatimiz rahbarining 2020 yili 24 avgustdagi farmoniga asosan litsenziya axborot tizimi ishlab chiqildi. Buning natijasida 29 ta davlat xizmatlari bo'yicha xabardor qilish uchun arizalarni onlayn yuborish imkoniyati yaratildi. Ruxsatnoma hamda litsenziyalar uchun arizalarni onlayn yuborish imkoniyati bosqichma-bosqich joriy etib borilmoqda. FHDYoning yagona elektron arxivi axborot tizimini takomillashtirish maqsadida O'zbekiston Respublikasining xorijda konsullik idoralari tomonidan tug'ilish, nikoh, ajrim hamda o'lim haqidagi harakatlarini qayd qilish uchun tizimlar integratsiya qilindi va konsullikda qayd etilgan dalolatnoma yozuvi to'g'ridan-to'g'ri FHDYoning yagona elektron arxivi axborot tizimiga kelib tushishi yo'lga qo'yildi. Axborot tizimida fuqarolarga taqdim etiladigan guvohnoma raqamlari avtomatlashtirildi. Nikoh hamda ajralganlikni respublika miqyosida qidirish imkoniyati yaratildi. FHDY organi xodimlari uchun elektron hujjat almashuv tizimi yo'lga qo'yildi. FHDYda qayd etiladigan dalolatnoma yozuvlarini, guvohnomalarni haqiqiyligini tekshirish uchun maxsus mexanizm orqali qidirish imkoni yaratildi. Amalga oshirilgan ishlarga qaramay davlat organlari va boshqa tashkilotlar tomonidan jismoniy va yuridik shaxslarga davlat xizmatlarini ko'rsatish sohasida ba'zi qonun buzilish holatlariga yo'l qo'yilayotganligi aniqlanib, ular yuzasidan tegishli ta'sir choralari qo'llanildi. Xususan agentlik va uning hududiy boshqarmalari tomonidan 2021 yilning 1-choragi davomida jismoniy va yuridik shaxslarga davlat xizmatlarini ko'rsatish sohasida jami 14 mingdan ortiq qonun buzilish holatlari aniqlandi. Shundan 75 mingdan ortig'i muddat buzilishi, 19 mingdan ortig'i to'g'ridan-to'g'ri davlat xizmati ko'rsatilishi, 595-tasi asossiz rad etish va boshqa turdagi qonun buzilishlarini tashkil etadi. Aniqlangan qonun buzilishi holatlari yuzasidan vakolatli idoralarga 171 ta taqdimnoma, 934 ta ogohnoma kiritildi va 812 ta ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi bayonnoma rasmiylashtirildi. Kiritilgan ta'sir choralari natijasida 325 nafar mansabdor shaxs intizomiy javobgarlikka tortildi. Shundan 19 nafari egallab turgan lavozimidan ozod etildi va 812 nafar shaxsga nisbatan ma'muriy jarima qo'llanildi. Davlatimiz rahbarining Qashqadaryo va Buxoro viloyatlariga tashrifi davomida fuqarolarning davlat xizmatlari, shu jumladan onlayn davlat xizmatlaridan foydalanish bo'yicha bilim va ko'nikmalarini oshirish hamda davlat xizmatlari markazlari orqali ko'rsatib kelinayotgan xizmatlarning har bir oilaga kirib borishini ta'minlash bo'yicha berilgan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida maktabgacha ta'lim, xalq ta'limi hamda oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirliklari bilan hamkorlikda elektron davlat xizmatlari
xizmatlardan foydalanish tartibi mavzusida o'quv seminarlari tashkil etish yuzasidan o'zaro hamkorlik memorandumlari imzolandi. Shuningdek, davlat xizmatlari markazlariga tegishli xizmatlardan foydalanish uchun murojaat qilish madaniyatini shakllantirish, markazlarga elektron shaklda murojaat qilishning qulayliklari va ahamiyatini tushuntirish maqsadida mahallabay tizimi asosida shu vaqtga qadar 5000 ga yaqin huquqiy tadbirlar tashkil etilib, mazkur tadbirlarda aholiga ko'rsatilayotgan xizmatlar, qonunchilikdagi yangiliklar xususida ma'lumotlar berib borilmoqda. Joriy yilning birinchi choragi davomida tuman markazidan uzoqda joylashgan hududlarda hamda aholining ehtiyojlaridan kelib chiqib, davlat xizmatlari markazining 115 dan ortiq filiallari tashkil etildi hamda bu kabi ishlar davom ettirilmoqda. Aholiga jami 63 mingdan ortiq sayyor davlat xizmatlari ko'rsatildi. Aksariyat hollarda biron joyga ishga kirish jarayonida so'ralgan muhim hujjatlarni fuqaroning o'zi davlat xizmatlari markazlari orqali tayyorlar edi. Endilikda davlatimiz rahbarining farmoniga ko'ra, joriy yilning 1-iyunidan boshlab ruhiy kasalliklar bo'yicha dispanser hisobida turishi yoki turmasligi, sudlanganlik, manzil ma'lumot axboroti, narkologiya bo'yicha dispanser hisobida turishi yoki turmasligi, fuqaroning nomida shaxsiy uy-joy mavjud yoki mavjud emasligi, turar joyning maydoni, soliq qarzi mavjud yoki mavjud emasligi, soliq to'lovchi jismoniy shaxslarning davlat soliq xizmati organlarida hisobga qo'yilganligi, pensiya va nafaqa miqdori, pensiya va nafaqa oluvchilar ro'yxatida mavjud yoki mavjud emasligi, nikoh qayd etilganligi, nikohda turmasligi yoki nikohdan ajralganligi haqidagi ma'lumotlar bevosita fuqarodan talab qilinmaydi. Bundan tashqari, shaxsni tasdiqlovchi hujjat nusxasi, shaxsning belgilangan shakldagi fotosurati, tibbiy-ijtimoiy ekspert komissiyalarining ma'lumotnomalari, mehnat daftarchalari va ularning nusxalari, ish haqi va ish stajini, oliy va o'rta maxsus ta'lim muassasasida o'qiganlikni tasdiqlovchi arxiv ma'lumotnomalari, kadastr hujjatlari va ularning nusxalarini talab qilish bekor qilinadi. Ushbu hujjatlarni fuqarolardan talab qilish bekor bo'lgandan keyin ushbu hujjatlarni tashkilotlar qayerdan oladi degan savol tug'iladi. O'zidan ushbu holatda o'sha har bir davlat organi tashkilotlar integratsiya yo'li bilan mustaqil tarzda olishadi ushbu hujjatlarni. Misol uchun soliq to'lovchining identifikatsiya raqami ishga kirib turgan bo'lsa so'raladi yoki o'qishga kirishda so'ralishi mumkin. Ushbu hujjatlarni tegishli organdan mustaqil tarzda onlayn tarzda olishadi. Notarial harakatlarni amalga oshirishda fuqarolik holati dalolatnoma yozuvlari bilan bog'liq barcha ma'lumotlar notarial idoralar tomonidan mustaqil ravishda fuqarolardan ortiqcha ma'lumot talab qilmasdan FHDYoning yagona elektron arxivi axborot tizimi orqali olinadi. Fuqarolarning doimiy vaqtincha ro'yxatdan o'tgan joyidan qat'iy nazar fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etish, nikohlanuvchi shaxslarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish va xorijga chiqish biometrik pasportini rasmiy ilashtirish ekstraterritorial tamoyil asosida amalga oshiriladi. Bundan tashqari, davlatimiz rahbarining davlat xizmatlari ko'rsatish milliy tizimini jadal rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoniga muvofiq kadastr sohasida davlat xizmatlari ko'rsatish tizimini yanada takomillashtirish bo'yicha muhim yo'nalishlar belgilab berilgan. Mazkur farmon asosida hukumatning kadastr sohasida ayrim davlat xizmatlari ko'rsatishning ma'muriy reglamentlarini tasdiqlash to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Ushbu hujjat orqali jismoniy va yuridik shaxslarni bir necha yillardan buyon qiynab kelayotgan muammolar, kadastr sohasidagi turli xil bahsli holatlarga chek qo'yildi. Yangi reglament bilan ko'chmas mulk obyektiga kadastr pasportini berish, ko'chmas mulk obyektlarini qonun asosidagi ipoteka to'g'risidagi shartnomalarni davlat ro'yxatidan o'tkazish, ko'chmas mulk obyektlarini ijaraga berish shartnomalarini davlat ro'yxatidan o'tkazish, o'zganing yer uchastkasi cheklangan tarzda foydalanish huquqi to'g'risidagi kelishuvni ro'yxatdan o'tkazish va fuqarolarning nomida shaxsiy turar joy mavjud yoki mavjud emasligi to'g'risida ma'lumotnoma berishning tartiblari belgilandi. Bugungi kunda markazimizga tashrif buyuruvchi kadastr sohati bo'yicha murojaat qiluvchilarning aksariyat qismi ko'chmas mulk obyektlarga nisbatan o'sha mulk huquqini e'tirof etish, kadastr pasportini shakllantirish, guvohnoma olish, rasmiylashtirish bo'yicha
murojaat qilishyapti. Foydalanishga qabul qilinish bo'yicha yangi sinxron xizmatimiz yo'lga qo'yilgan bo'lim. Fuqaro bir vaqtning o'zida foydalanishga qabul qilish bo'yicha murojaat qilganda, bir vaqtning o'zida guvohnomasi ham taqdim etiladi. Avvallari bitta ko'chmas mulk obyektimi yoki yakka tartibdagi uy-joymi, unga nisbatan kadastr yig'ma jildi shakllantirilgan, ko'plab chizmalari, boshqalari vaqt talab qilgan. Hozirgi kunda hamma narsa elektron tizimda, bazada mavjud bo'lib, fuqaroning avvalgi xizmatlardan foydalanish bo'yicha vaqti ham, pul xarajati ham ancha kamaygan. Mazkur tartib tamoyillar bilan davlat xizmatlarini ko'rsatishning muddatlari ham sezilarli darajada qisqardi. Avvallari birgina fuqarolar nomida shaxsiy turar joy mavjud yoki mavjud emasligi to'g'risidagi ma'lumotnoma olish uchun muddat 5 ish kuni etib belgilangandi. Ma'lumotnoma berganlik uchun undiriladigan davlat boji bazaviy hisoblash miqdorining 20% ni tashkil etardi. Yangi tartibda esa ushbu muddat 3 ish kuniga, ko'rsatilgan xizmat uchun undiriladigan davlat boji esa bazaviy hisoblash miqdorining 3% qilib belgilandi. Avvallari fuqarolar uy-joylarning kadastr pasportini tayyorlash uchun ancha ovora bo'lishardi. Turna qator navbatlar, haddan ziyod qog'ozbozlik va boshqa holatlar fuqarolarning dilini siyoh qilardi. Oldin biz mana shu kadastr hujjatlarini to'plash uchun juda qiyinchiliklarga duch kelardik. Tashkilot yugurardik. Ayniqsa qog'ozbozlikning hisob-kitobi yo'q edi. Mana bu o'rinlarni hammasi bartaraf qilindi. Kadastr hujjatlarini tashkil qilish uchun men 3 kun avval ariza bergan edim. Mana shu markazga borib, mana bugun kelib xodimlar o'sha rasmiylashtirish hujjatini menga taqdim qilishdi. Shuningdek, bir muddat ilgari uyning kadastr chizmasini tayyorlashning o'zi bir necha kunlab vaqt olardi. Har bir millimetr hisob-kitob qilinib, qo'lda chizib chiqilgan. Bugun esa kadastr tizimidagi islohotlar sabab sohada zamonaviy innovatsion texnologiyalar joriy qilindi. Bir necha daqiqa ichida maxsus texnika yordamida uy-joyning maydoni hisob-kitob qilinyapti. Bugungi kunda jismoniy va yuridik shaxslar ko'chmas mulki bo'lgan huquqlarini davlat ro'yxatidan o'tkazishlari uchun davlat xizmatlari markazlari yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portaliga murojaat qilishlari kifoya. Bundan tashqari, xizmat ko'rsatilish uchun ketadigan muddat bilan birgalikda taqdim etiladigan hujjatlar soni ham anchagina qisqargan. Markazga murojaat qilganda faqatgina fuqarolik pasporti va notarius shartnomasini taqdim etish kifoya. 2 ish kuni muddatida barcha hujjatlar tayyor bo'ladi. Agar fuqarolar uyning kadastr pasporti uchun ham ariza topshirsa, jami 5 ish kuni muddati hujjatlar tayyorlanishi uchun yetarli bo'ladi. Oldin notarius qilinardi, keyin yo kadastrga, yo masalan deylik davlat xizmatlariga kelib, keyin ariza tashlardi, ro'yxatdan o'tkazish. Hozirgi kungacha o'sha notariusning o'zidan ham kadastr pasportiga ariza tashlash mumkin. Hammasi ipoteka shartnomasini ro'yxatdan o'tkazish ariza tashlash mumkin. Mulkka nisbatan huquqni ro'yxatdan o'tkazishga, demak, ariza tashab, tegishli o'sha invoice shakllantirilgan holatda to'lovlarni amalga oshirgandan keyin demak, o'sha kerakli o'ziga tegishli hujjatni olishga huquqiga ega bo'ldi. Raqamlar tahliliga nazar tashlaydigan bo'lsak, 2020-yil davomida birgina Buxoro viloyatidagi davlat xizmatlari markazlari tomonidan ko'chmas mulk sohasida kadastr pasportini shakllantirish bo'yicha 22599 ta ko'chmas mulk obyektlariga bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazishga ariza yuborish bo'yicha 26653 ta fuqarolarning nomida shaxsiy uy-joyi borligi yoki yo'qligi to'g'risidagi ma'lumotlarni olish bo'yicha 3109 ta arxitektura rejalashtirish topshirig'ini ishlab chiqish bo'yicha 1836 ta, obyektni qayta ixtisoslashtirish va rekonstruksiya qilish uchun ruxsatnoma olish bo'yicha 2098 ta, yakka tartibdagi uy-joy qurish obyekti uchun qurilishi tugallangan bino va inshootlarni foydalanishga qabul qilish bo'yicha 3806 ta va boshqa turdagi xizmatlar ko'rsatilgan. Yangi uy-joy qurilgan sababli hujjatlashtirish kerak edi. Kadastrni yangilash masalasida murojaat qilgan edim. Mana shu kun ertalab telefon qilib aytishdi, hujjatlar tayyor deb, mana kelib olib ketyapman. Bugungi kunda Davlat xizmatlari agentligi tomonidan jismoniy va yuridik shaxslar uchun kadastr pasportini onlayn tarzda rasmiylashtirish imkoniyati ham yaratilgan. Buning uchun dastlab may.gov.uz sayti orqali ro'yxatdan o'tiladi. Shundan so'ng xizmatlar qatoridan kadastr pasportini shakllantirish bo'limi tanlanadi va xizmatdan foydalanish tugmasi bosiladi. Birinchi qadamda umumiy shartnoma bilan tanishib chiqiladi va tasdiqlayman qatori belgilanib, keyingi bosqichga o'tiladi.
İkinci qadamda fuqarolar o'zlarining shaxsiy ma'lumotlari qatorini to'ldirishadi. Aloqa uchun telefon raqamlari va elektron pochta manzillari kiritiladi. Shundan so'ng 3-chi bosqichda ko'chmas mulk obyekti haqidagi barcha zarur ma'lumotlar kiritiladi va kadastr pasportini shakllantirish uchun huquqiy asos bo'lgan hujjatning nusxasi biriktiriladi. Barcha to'ldirilishi zarur bo'lgan qatorlarga ma'lumotlar kiritilgach, shundan so'ng yuborish tugmasi bosiladi. Yangi ochilgan oynada ariza to'g'risidagi ma'lumotlar aks etadi. Eng muhimi, ariza raqami va uni tekshirish uchun maxsus kalit so'zni yo'qotmaslik talab etiladi. Ariza holatini tekshirish uchun maxsus tugmacha bosiladi. Avval saqlab qo'yilgan ariza raqami kiritiladi va tekshirish tugmasi bosiladi. Kalit so'z kiritilgach, yangi oynada arizaning holati haqidagi ma'lumotlar aks etadi. Yangi tartibdagi kadastr sohasida ayrim davlat xizmatlari ko'rsatishning ma'muriy reglamentiga asosan ba'zi hollarda kadastr pasportini rasmiylashtirish bepul amalga oshiriladi. Kadastr pasporti yo'qolganda yoki yaroqsiz holga kelganda ko'chmas mulk obyekti bo'yicha birlamchi kadastr 20 jildi pasporti mavjud bo'lib, begonalashtirilganda yoki obyektda o'zgarishlar, rekonstruksiya, qo'shimcha alohida qurilish mavjud bo'lmaganda, ko'chmas mulk obyektining bir qismi begonalashtirilganda, obyektning qolgan qismiga yoki rekonstruksiyasiz toifasiga o'zgarganda, vakolatli organlar tomonidan 3 ish kuni mobaynida kadastr pasportlari rasmiylashtiriladi. Uy oldik-ku, remont qilgani pulimiz yo'q edi. Shu uchun 1 yil davomida biz ijara-majara yurgandik. Shunga yo'qotib qo'ygan edim aslida. Shuni tiklash uchun kelgandim, davlat xizmatlariga murojaat qildim. Erim nogiron ekanliklari uchun shu sababli navbat kutmasdan bizga darhol xizmat ko'rsatishdi. Xizmat uchun to'lov berganimiz yo'q. Bir kun ichida hamma narsamizni hal qilib, SMS murojaat orqali bizni ogohlantirib chaqirishdi. Bir kunda tayyorlab berdilar. Ma'lumki, aholiga sifatli va tezkor xizmat ko'rsatishda Davlat xizmatlari markazining bugungi kun talablariga mos bo'lishi muhim ahamiyatga ega. Shu maqsadda respublikamizning barcha hududlarida yangi, zamonaviy, innovatsion va har tomonlama qulay bo'lgan Davlat xizmatlari markazlari binolari bosqichma-bosqich foydalanishga topshirilmoqda. Yaqinda Andijon viloyatida ham ana shunday zamonaviy davlat xizmatlari markazlarining navbatdagisi o'z ish faoliyatini boshladi. Ma'lumotlarga ko'ra, Oltinko'l tuman davlat xizmatlari markazi kunlik o'rtacha 120 nafar fuqaroga davlat xizmatlari ko'rsatib keladi. Aholiga qulaylik yaratish, davlat xizmatlari ko'rsatish sifatini yanada yaxshilash maqsadida tuman hokimligi tomonidan bir necha yillardan buyon foydalanilmasdan nurab yotgan bino o'rnida butunlay yangicha qiyofadagi markaz binosi qad rostladi va foydalanishga topshirildi. O'ziga xos zamonaviy ko'rinishga, barcha sharoitlarga ega davlat xizmatlari markazi zarur texnik jihoz va vositalar bilan ta'minlangan bo'lib, bu yerda jismoniy va yuridik shaxslarga 160 dan ortiq davlat xizmatlari ko'rsatiladi. Markazda bir vaqtning o'zida 20 nafar, bir kunda esa 400 nafar fuqaroga xizmat ko'rsatish imkoniyati mavjud. Toshkent viloyatining Nurafshon shahri aholisi uchun ham endilikda yangi zamonaviy davlat xizmatlari markazi faoliyat boshladi. Ushbu markaz zamonaviy axborot kommunikatsiya uskunalari, fuqarolar uchun qulay kutish hududi va havoni ventilyatsiya qilish uskunalari bilan jihozlangan. Bino qurilishida zamonaviy shaharsozlik qoidalariga va fuqarolar uchun eng qulay sharoitlarni yaratishga alohida e'tibor qaratilgan. Bu yerda elektron navbat tizimi, axborot kiosklari, elektron xizmatlardan mustaqil foydalanish burchagi, bolalar o'yin maydonchasi, oshxona, kichik kutubxona va Wi-Fi hududi mavjud. Bu yerda boshqa davlat xizmatlari markazlari kabi aksariyat davlat xizmatlaridan eksterritorial tamoyil asosida, ya'ni yashash va turgan joydan qat'iy nazar foydalanish mumkin. Markaz kuniga 200 dan ortiq fuqaroga xizmat ko'rsata oladi. Bundan tashqari binoda Prezident Xalq qabulxonasi va FHDO bo'limi joy olgan. Yaqin kelajakda qo'shma loyiha ko'magida markazda xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash markazi ham ish boshlaydi. U yerda opa-singillarimiz biznes loyihalarini ishlab chiqish, huquqiy masalalar, psixologik qo'llab-quvvatlash bo'yicha bepul maslahat olishlari ham mumkin. E'tiborli jihati, Nurafshon shahridagi Davlat xizmatlari markazi aholining barcha qatlamlariga, shu jumladan
kelgan yosh bolali ayollar, turli guruhga mansub imkoniyati cheklangan shaxslar, yosh va keksa insonlarga mo'ljallangan davlat xizmatlaridan foydalanish imkoniyatlarini yaxshilash uchun Davlat xizmatlari agentligi barcha yangi qurilayotgan davlat xizmatlari markazlarini pandus, tutqichlar, shuningdek nogironlar aravachasi bilan jihozlamoqda. Imkoniyati cheklangan shaxslar uchun boshqa sharoitlar ham yaratilmoqda. Poytaxtimizning Olmazor tumanidagi davlat xizmatlari markazi ham endilikda tashrif buyuruvchilarga barcha shart-sharoitlarga ega yangi binoda xizmat ko'rsatmoqda. Bu markazda mana joyini ham ko'rdinglar, katta, keng, tez qabul qiladigan va ko'p fuqarolarni qamrab oladigan joy bo'ldi. Zamonaviy, bundan tashqari mana bu yerda yangilikdan biri Olmazor tumanida yo'q edi haydovchilik guvohnomasini almashtirish. Mana buni ham hozir qo'ydik. Bundan tashqari mana notariuslar mavjud bu yerda. PXDO maqsad Olmazor tumani xalqini rozi qilish. Yillar oxirigacha xuddi shunaqa markazlardan yana har bitta tumanda ochishimiz rejalashtirilgan. Adliya vazirligi huzuridagi Davlat xizmatlari agentligi Toshkent shahar boshqarmasining Olmazor tuman Davlat xizmatlari markazida yangi zamonaviy ko'rinishga ega bo'lgan binosi foydalanishga topshirildi. Olmazor tuman Davlat xizmatlari markazi endilikda ushbu zamonaviy qiyofaga ega bo'lgan binoda xalqimizga 120 dan ortiq turdagi davlat xizmatlarini elektron tarzda ko'rsatishi yo'lga qo'yildi. Bu zamonaviy ko'rinishga ega bo'lgan bino kuniga 6000 dan 7000 gacha aholini qamrab olish xususiyatiga ega. Har bir xizmat elektron tarzda amalga oshiriladi. Davlat xizmatlari amalga oshirilishi fuqaro markazga tashrif buyurgandan keyin Shvetsiyaning elektron navbat dasturi orqali elektron navbat tarzda navbatni oladi va tegishli operatorga murojaat qiladi. Tegishli operator murojaatchining hujjatlariga asosan arizani real vaqt rejimida rasmiylashtirib vakolat organiga yuboradi. Va qator xizmatlarimizni elektron tarzda real vaqt rejimida joyining o'zida 5-6 daqiqaning ichida fuqaroga ijrosi ta'minlab beriladi. Markazda elektron navbat tizimi bilan integratsiya qilingan maxsus platforma ham bo'lib, uning yordamida xizmat oluvchilar xizmat ko'rsatish jarayoni va xizmat ko'rsatgan xodimni baholashi mumkin bo'ladi. Bu Davlat xizmatlari agentligi uchun fuqarolar bilan qayta aloqaning muhim usullaridan biri bo'lsa, fuqarolar uchun esa xizmat ko'rsatish sifatini oshirish jarayoniga o'z hissasini qo'shishga ega bo'lish imkoni hamdir. Bu markazimizda 150 dan ortiq turdagi xizmatlar ko'rsatiladi. Bu xalq uchun juda ham qulay, sababi oldinlari kimni nima muammosi bo'lsa, murojaati bo'lsa, uzoq tashkilotlarga murojaat qilishardi. Hozir bitta shu binoni o'zida murojaatlariga javob olishlari mumkin. Bu binoni qurilishi ham mana ko'rib turganingizdek qulay, shinam, yorug', ya'ni ona bola xonasi, bolalar uchun maydonchalar, hamma qulayliklarga ega. Xulosa o'rnida aytganda, Davlat xizmatlari agentligi tomonidan aholiga turli to'siqlarsiz va ortiqcha hujjatlarsiz davlat xizmatlari ko'rsatish jarayoni kundan-kunga takomillashib bormoqda. Tabiiyki, sohada amalga oshirilayotgan ijobiy o'zgarishlarning barchasi yurtdoshlarimizning davlat xizmatlaridan ko'ngli to'lib va unumli foydalanishlari yo'lida qilinayotgan ezgu sa'y-harakatlardir.